Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz sochni dazmol yordamida turmaklash. Bu jarayonni amalga oshirishda soch turlariga ahamiyat berish kerak. Hozir biz normal soch turi bilan ishlaymiz. Normal soch turlariga 200-210 gradusda ishlov berish mumkin. Ishni boshlashdan oldin biz sochlarni kerakli bo'limlarga ajratib olamiz. To'lqinlarning bir teksti chiqishi uchun dazmolning yo'nalishiga e'tibor beramiz. Va keyingi qismni ham shu tarzda davom etamiz. Sochini qismlarga ajratib olish katta ahamiyatga ega. To'lqin hajmli bo'lishi uchun soch tepaga ko'tarilib, shakl beriladi. Shakl berish jarayonida soch dazmol bilan aylantirib olinib, 15-20 sekund ushlab turiladi. Thank you.
sochning oxirgi qismi ham shu tarzda davom etadi. Mana to'lqinlarni shakllantirib bo'ldik, endi qo'limiz bilan yoyib yuboramiz. Turmakimizning yana ham chiroyli chiqishi uchun taroq yordamida orqa ensa qismiga ozgina hajm beramiz. Soch turmagini uzoqroq saqlanib qolishi uchun mijozimizning xohishiga binoan lak sepamiz. Lakni uzoqroqdan pastdan tepaga qarab sepamiz. Mana bugungi darsimiz yakuniga yetdi. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.